Yasha, vachacha. Ismini nima qo'yamiz? Ahmad qo'yamiz. Nozim qo'yamiz. Adham qo'yamiz. E, ko'zinglarni o'lgur, Nozim qo'yamiz. O'g'il bola yaxshi o'qib keling, a? Dadamga ism qo'yib beringlar. Ha, o'rtoqlaringizga ayting deb chaqirib turaversin, hozir maslahatlashib olaylik. Mana bu bola maktabga chiqdi, o'rtoqlar nima deb chaqirishni bilmayapti. Adham dedimu? Nozim qo'yamiz. Adham qo'yamiz. Nozim qo'yamiz deyapman. Adham qo'yaylik. Ye, mana sumkasi qolib ketibdi. Sumkani olib ket. Cho'mcho'mi qani, cho'mcho'm, ha? Cho'mcho'mi Dada. qani? Ye, dambe o'g'lim. Dada, maktabga ham qilib o'tqizdim. Institutda ham deb chaqirishdi. Keliningiz ham deb chaqiryapti. Bo'lib ketdim, dada. Хотя бы mana shu o'g'limni otasi degan joyi bo'sh turibdi. Ismimni qo'yib beringlar. Ye, o'g'lingiz zo'r bo'ldi-yu, Dambekovich bo'ldi-yu. Dada, 15-yanvardan aholini ro'yxatga olish boshlangan. Ro'yxatdan o'tilgandan keyin aholini sonini, yer maydonini, ahvolini bilsa bo'ladi. A men ro'yxatdan o'ta olmayapman, chunki ismim degan joyda ismim yo'q. Ism qo'yib beringlar, dada. Mana qo'ydi, qo'ltig'i qo'ymadi-da, nima qo'yamiz ismini? Adham dedimu? Nozim qo'yamiz. Ey, yoppasiga, uyiga, ta'ziyaga. Jiyan, endi bu yog'iga sabrli. Bir birligini juda ham yaxshi ko'rishgan ekan, qara. Ota onang ham ikkalovlari bir kunda o'tib qolishdi. Mana bu otangdan vasiyat. Mana bu onangdan vasiyat. Omonat, hech kimga o'qitmadim, o'qirsan. O'g'lim, ismingni Adham qo'y. O'g'lim, ismingni Nozim qo'y.